Aka, bu ona bo'ladimi? Ona bo'ladimi? Necha pul deyapsiz? 26. Enasi bo'zmi yo? Bir oydan o'tgan degan, egasi bilmadim. Necha pulga bermadingiz? 23. 23. Ona bolasi 26 deyapti, 23 millionga bermayapti. Mana bu Necha pul bo'lyapti, aka? 20200 16200 topdi. 16 million 200 savdo bo'lyapti. Bo'ldi, 20 ming 1,5 tiyni top-toza bo'ldi. Boshqa gapirma. Bepul chiqarib bering bo'ldi. Annaman shu. Bu sigir kimdan ekan, aka? Necha pul deyapsiz? Sotmaysiz? Aka, buni necha pul deyapsiz? Buni 17 million deyapman, 16 deyapman. Bo'zmi yo qisirmi? 16 millionga bermayapti, 17 million deyapti. Beradi, Ziyodin aka. Qaysini savdo qilyapti, aka? Oltimi? 33 million 300 so'rayapti. Bizdan olganini qancha boqamiz bizdan.